Qalbi go'zallarim, bugun sizlar bilan judayam mazali chiqadigan армянский птичка degan shirinlik tayyorlanishini o'rganamiz. Mazasi ham hammaga birdek yoquvchi, judayam mayin va yeyishli bo'ladi. Bemalol sotuvga ham tayyorlasanglar bo'ladi bu shirinlikni. Birinchi bo'lib корж larini tayyorlashni boshlaymiz. Gazga qo'yadigan idishimizga tuxum, shakar, asal va saryonni solib yoki margarin solib, gazga qo'yib kovlab turamiz. Margarin, shakarlari erib olgandan so'ng чайный soda solib, yana aralashtirib turamiz. Карамельный rangga kirgandan so'ng gazdan olamiz. Gazdan olgandan so'ng elangan unimizni solib, xamir qilib olamiz. Xamirimiz yumshoq bo'ladi. Soviguncha холодильник ga ustini kontakt paket qilib yopib qo'yib turamiz. Xamirimiz yaxshilab sovib olgach, ikkita zuvalaga bo'lib, xuddi videoda ko'rsatilgan kabi texnikada yoyib olamiz, лист размер ida. Корж larimiz pishib chiqquncha endi krem tayyorlab olamiz. Tuxumga shakar, un solib, ozgina sut solib, венчик da yaxshilab bir xil massa qilib aralashtirib olamiz. Ванильный pasta ham solib olamiz. Gazga qo'yadigan idishimizga qolgan sutimizni, aralashmamizni solib olib, kovlab turamiz yaxshilab. Qaynab chiqqandan keyin ham yana 3-4 minut qaynatib olamiz. Kremimiz tayyor. Ustiga kontakt paket yopib, yaxshilab sovutib olamiz. Saryonni yaxshilab ko'pirtirib olgandan so'ng заварной massamizdan oz ozdan solib, kremimizni tayyorlab olamiz. Bu orada pishib chiqqan корж larimizni ham teng uchta uchtadan bo'lib olamiz. Общий oltita корж bo'ladi shunda bizada. Shirinligimizni kremlab olgandan so'ng albatta bir kunga холодильник ga qoldiramiz. O'shanda корж lari yaxshilab yumshab, zo'r bo'lib oladi. Keyin esa ertasi kuni ustiga ganash oqizib, bezatib olamiz. Judayam mazali chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ring, sizlarga ham yoqadi.